assalomu alaykum qadrli kino operatorlik bo'limining talabalari, rejissyor va ssenariy namislik asoslari fanida navbatdagi ma'ruzasida ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Demak, bugun sizlar bilan dramaturgiya haqida umumiy bir tushunchalari haqida ikki og'iz suhbatlashmoqchi edim. Agar ahamiyat bergan bo'lsangizlar, oldingi yaratilgan filmlar bo'ladimi yoki zamonaviy filmlar bo'ladimi? Aksariyat filmlar o'zi qaysidir ma'noda bir-biriga o'xshash bo'ladi. Ya'ni deyarli siz tomosha qilgan barcha filmlarda biror bir qahramon, erkak kishimi, ayol kishimi, yosh kattami, yosh kichkinami farqi yo'q. Uni oldida biror bir maqsad turgan bo'ladi. U o'sha maqsadga intilish uchun harakat qilib, tobora qiyinlashib bo'layotgan qiyinchiliklarni yengib o'tish jarayonida biz uning qanaqa inson ekanligini, biz uning xarakteri qanaqa ekanligini ko'ramiz. Va oxir oqibatida o'sha maqsadiga yetishsa ham yetishmasa ham nimadir o'zgarish kerak. Yo qahramonni o'zi inson sifatida o'zgarish kerak, yoki uni yonidagi bir odam o'zgarish kerak, yoki umuman olganda bir vaziyat, ya'ni atrofdagi dunyodagi vaziyat o'zgarishi mumkin. Endi sizda savol tug'ilishi mumkin, nimaga bunaqa degan. Buni javobi oddiy. Gap shundaki, insonni ongi aynan mana shu yo'nalishdagi hikoyalarga, aynan mana shu yo'nalishda hikoya qilingan asarlarni qabul qilishi osonroq. Mana shu strukturaga ega bo'lgan sujetlarni umumiy qilib arxiv sujet deb nomlanadi, ya'ni qadimiy sujet degan ma'noni beradi. Nima sababdan qadimiy sujet? Gap shundaki, bu strukturani paydo bo'lganiga taxminan 3000 yil bo'lgan. Ya'ni o'sha qadimgi Gretsiyada yashagan Gomerni oladigan bo'lsak, uni Iliada va Odisseya asarlari ham mana shu sujet strukturasiga javob beradi. Va undan keyin yaratilgan asarlar o'sha Eskilni asarlari bo'ladimi, Sofoklni asarlari bo'ladimi, Evripid bo'ladimi yoki keyinchalik deylik Dante Alighieri bo'ladimi, Cervantes, Shakespeare, 19-asr, 20-asr boshlarida yaratilgan asarlar va bugungi kungacha yaratilayotgan asarlarning deyarli hammasi 90% aynan mana shu struktura, qonun qoidalari asosida yaralgan bo'ladi. Va insoniyat bu strukturani qabul qilishi, tomoshabin sifatida yoki o'quvchi sifatida struktura asosida hikoya qilingan asarni qabul qilishi ancha yengilroq. Demak, film qanaqangi unsurlardan, qanaqangi elementlardan iborat bo'lishi kerak. Fikrimiz yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun mana shunaqa bir sxema chizib qo'ydim. Yaxshi ko'rinyapti degan umiddaman. Ya'ni nima deb yozilgan bu yerda? Protagonist, antagonist, maqsad, konflikt va struktura. Bu elementlarni tushuntirib berish uchun kelinglar hammamizga yaxshi tanish bo'lgan Olovdin filmini yoki multfilmini deymizmi? Tahlil qilib ko'rsak, bu juda ham mashhur bo'lgan bir asar. Ming bir kechada ilk marotaba yozilgan, uni Disney tomonidan multfilm qilingan edi bizning yoshligimizda. Mana yaqinda Garichi buni kino adaptatsiyasini ham namoyish etdi bizga. Kelinglar mana shu film orqali tahlil qilsak. Demak, Alovdin bosh qahramoni, tabiiyki o'z filmi nomi bilan aytilib turgandek, bu Alovdin. Alovdin bir mayda o'g'ri. Держите вора. I'll have your hands for рублю. Басяк. Руки отрубит. За какой-то батон. Agraba shahrida yashaydigan mayda o'g'ri. Lekin u o'g'ri bo'lishiga qaramasdan yaxshi inson ekanligini, bir yuragida mehr shafqatga o'rin borligini bir juda ham yaxshi epizod bilan ko'rsatib qo'yishgan ijodkorlar, ya'ni o'sha nonni o'g'irlagandan keyin endi yeyman desa, oldida ikkita bir kichkina bolacha turgan bo'ladi. O'sha bolachalarga ko'rib rahmi kelib, shu o'g'irlagan nonni ularga berib yuboradi. And now esteemed defendant. А теперь, уважаемые эфенди, угощайтесь. Here. Держите. Go on, take it. No, бери. Ya'ni bu bilan garchi bu bizning bosh qahramonimiz o'g'ri bo'lsa-da, lekin u inson sifatida yaxshidir, olijanob insondir degan bir priyomdan foydalanishgan. Bu juda ham yaxshi priyom.
antagonist, ya'ni filmning salbiy qahramoni, bu Jafar. О, пески времени, расступитесь и покажите мне того единственного, кто достоин войти в пещеру. Да, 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 ах, вот он. My diamond in the rough. Алмаз неграненый, это он? Это его, что ли, мы дожидаемся еще? Я думаю, имеет смысл пригласить его во дворец. Что скажешь? Хорошо. Bosh qahramon protagonist Olovdin hamda antagonist ya'ni salbiy qahramonni maqsadi bitta. Ikkalasini ham maqsadi o'sha sehrli chiroqqa, lampaga egalik qilish. Ya'ni bu ikkita odamni maqsadi kesishgandan keyin ularning orasida tabiiyki nima paydo bo'ladi? Yashaylar, konflikt. Agar deylik antagonistni maqsadi umuman bir boshqa narsa bo'lsa-da, protagonistni maqsadi umuman boshqa narsa bo'lganda, bu ikkalasi hech qachon kesishmagan bo'lardi va kesishmagandan keyin orada konflikt ham paydo bo'lmagan bo'lardi. Lekin bu asarda ularning ikkalasining maqsadi bitta, ya'ni o'sha chiroqqa, sehrli chiroqqa egalik qilish bo'lganligi uchun ularni o'rtasida konflikt paydo bo'ladi. Eng muhimi nima? Eng muhimi bu struktura. Endi struktura haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda aynan ssenariy strukturasi nazarda tutilyapti. Umuman ssenariy strukturasi haqida juda uzoq gapirish mumkin. Bu borada juda ko'pchilik bir olimlar, juda ko'pchilik ssenariy namislik bo'yicha darsliklarda turli xil fikrlar berilgan, lekin eng asosiy, eng keng tarqalgan ssenariy struktura bu 5 aktli struktura. Ya'ni 5 akt bu ekspozitsiya, tugun, konflikt, kulminatsiya va yechim. Bular nima? Ekspozitsiya bu asari kirish qismi. Aynan agar Aloddin filmini oladigan bo'lsak, biz Aloddinni o'sha Agraba shahrida yashovchi yosh yigit o'g'ri ekanligini bilamiz. Lekin yuqorida aytib o'tilganidek, garchi o'g'ri bo'lganda ham bu olijanob inson. Tugun bu Aloddin o'sha sehrli chiroqni qo'lga kiritishi, chunki tugunda qahramonning hayotida qanaqadir yengi bir voqea yuz beradi, uning hayotida burilish yuz beradi. Бесполезный кусок металла. Что-то здесь, по-моему, написано, но что? It's hard to make out. Трудно разобрать. Chiroqni qo'lga kiritishi bu albatta qahramon hayotda burilish, chunki undan oldin unda bunaqa noyob buyum bo'lmagan, bu noyob buyum endi uni hayotini o'zgartira oladi. Значит, ты выполнишь три моих любых желания. Va tomoshabin sifatida biz qani bundan buyog'iga nima bo'lar ekan, Olovdin o'sha berilgan chiroqchidan to'g'ri foydalana olar ekanmi yoki yo'qmi degan savolni o'zimizga berib tomosha qilib o'tiramiz. Konflikt bu bir tarafdan Olovdin, ikkinchi tarafdan Jafar bu chiroqni qo'lga kiritmoqchi bo'lishi, uning uchun harakat qilishlari. Bu konflikt eng katta bo'limimiz. Впервые в жизни. Things are starting to go. Мне кажется, повезло. Я разжечь его. Вот так. I'm afraid you've worn out your welcome, Prince. Боюсь, вы злоупотребили нашим гостеприимством, принц Абубуа. Проследите, что его никогда не смогли отыскать. Кульминация. Bu endi bilasiz, bu asarni eng yuqori nuqtasi konfliktini. Bunda bu shu ikkita kuch, antagonist va protagonist o'rtasida odatda jang bo'lib o'tadi. Agar bu poyga haqida film bo'ladigan bo'lsa, asosiy poyga o'sha yerda bo'ladi yoki sport haqidagi film bo'ladigan bo'lsa, deylik, muhim uchrashuv, match bo'lishi mumkin bu yerda. Fantastika bo'ladigan bo'lsa, o'sha otishmalar, bir bolalar, Marvel kinolari, DC kinolariga xos bo'lgan. Get the point. Дошло? I'm just getting warmed up. Я только-только разогрелся. Are you afraid to fight me yourself? Боишься сразиться со мной сам? Ах, ты трусливый змей. Ах, я змей. Может, хочешь увидеть, какой змеючий я могу быть? Ya'ni ikkita tarafi filmni, ikkita kuchini eng to'qnashadigan, eng yuqori nuqtasi.
va nihoyat oxirgisi bu yechim. Ya'ni yechimda asar nima bilan yakun topdi? O'sha chiroqimiz kimda qoldi? Jahar qo'lda qoldimi yoki Aloviddin qo'lda qoldimi? O'zi Aloviddin hayoti nima bo'ldi? Yana qaytadan o'g'irlik qiladimi yoki haligi Jasminga uylanadimi? Degan savollarga o'zimizga javob beramiz. I choose you. Я выбираю тебя. Aladdin. Aladdin. Call me Al. Зови меня просто Al. Oh, all of you, come over here, big... Замечательно, идите все сюда. Маленький групповой снимочек. Не возражайте, если я поцелую обезьяну. Ooh, hairball. Такой волосатый. Ну ладно, все. Я думаю, здесь я уже натворил достаточно интересного. До свидания. До свидания, сумасшедшие влюбленные. Не поминайте лика. Все, я ухожу. Я ушел в историю, нет, в мифологию. А, плевать, куда ушел, туда ушел. Endi, qadrli do'stlar, sizlarga uyga vazifa, biror bir o'zingizga yoqtirgan filmni ko'rib, uni aynan mana shu sxema asosida bir tahlil qilishga harakat qilib ko'ringlar. Ya'ni filmning bosh qahramoni kim, unga qarama-qarshi bo'lgan kuch kim yoki nima, ular nima sababdan bir-biriga qarama-qarshi, nima sababdan ularning konflikti bor va maqsadi nimadan iborat ekanligini bir tahlil qilib ko'rsangiz, undan keyin struktura nuqtai nazaridan o'sha filmning ekspozitsiyasi qayerda, tuguni qayerda, konflikt qanchalik katta ahamiyat kasb etadi asarda va kulminatsiyasi yechimini ko'rib biror bir qanaqa xulosaga kelganingizni bir o'zingiz uchun tahlil qilib ko'rsangiz zarar qilmaydi.